Assalomu alaykum, akalar. Biz sotuvimizda shunaqa мощный муравей larimiz ham bor, Trex firmasidan. Buni отправка qilyapmiz, bir qator обзор ni qilib ko'rsatamiz. Xo'p, ballonlarni ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, oldida ham тормозной sistemalar bo'ladi, жидкости гидравлический ishlaydi. Xo'p, ballonni размер i 5 ga 12 lik bo'ladi. Juda ham katta, вообще мощный bo'ladi yuk tashigani. И amortizatorlarni ham ko'rsanglar bo'ladi, katta amortizatordan qo'yilgan. Xo'p, oldida o'zini faralari bo'ladi shunaqa. Пониженный, повышенный скорость lari bor. И bortini размер i ham qolgan муравей larga qaraganda ancha balandroq bo'ladi. Buni размер i bunaqasiga 1,80, ha, eniga keladigan bo'lsak, 1,30lik bo'ladi. И bunimiz samosval. Bu yerda samosvalda o'zini silindri bor. Undan tashqari orqa ballonlari ham 5 ga 12 lik. Shunaqa грузовой ballonlar qo'yilgan, tishlari ham вообще baland bo'ladi. И двойной рессор ketadi bu yerda. Двойной рессор ikkita prujinali bo'ladi. Motorlari 2000 vattli motor, редукторный. Kimga kerak bo'lsa, mana shu ekranda WhatsApp nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqsalar, Qirg'izistoncha доставка qilib beramiz. Bunimizni Batkenga отправка qilyapmiz.